Man yer tuprog'i pul topadigan odamman. Aka, xudo Dehqonman. xohlasa, baraka topasiz, moshina zo'r yuradi, yurishi ham zo'r. Menga qarang. Man yo'qmasa maqtamayman. Endi bo'lar endi. Aka, man maqtamayman. Man Aka, mashina ham hammasi menga turibdi. qarang. Bo'lar endi. Bor baraka. Bir tamom. Qancha qoldi? Aka, xursand bo'lsangiz. Xursand bo'lmasa, ana. Ko'nglingiz og'risa bermang, aka. Biz ham bir dehqon odammiz. Pishmasdan. Biryapti, savdoni solmaydi. Aka, 50 dollarga qaramasiz. Aka, 50 dollar emas, o'zi shu. 50 necha ekan? 20. Assalomu alaykum. Sizlardanmi? Yili nechi ekan? 21. 21. Ko'kni sotib yubordingizmi ko'kda? Ko'kmidi? Qanaqa edi? Ha, kesildi. Yaxshi narxga ketdimi axir? Xo'p. Nechi dedingiz? 21. Ko'kmi? 90ga sotdi. Ha? Kosonga. 7000? 7300. Корейский adashmasam hali. Xo'p, bar чехол 61 ming ekan endi. Yo, заводской 61 ming ekan haqiqatan. Audio sistema joyida. Pastki holati zo'r. Mana siz. Baraka bo'lyaptimi? Yo'q, mashina, ha, baraka. Qancha deyapsiz siz? Qancha beryapsiz? 6,5 ming. 6,5. 6550 berdilar. Ha, bering. Man bularga bor haqiqat 6700 beryapti ketay. Aka, A, siz baho qilyapsiz. O'sha. Hozir kimdan bu? Sizdan. E, boshda ham gangit ordinglar-da, to'g'ri? Uka, biz ana shunaqa tas-tas. Ha. Biz sotuvchi, oluvchilik qiynamaymiz. Xo'p, Tas-tas aytamiz. Bu yurishida muammo yo'qmi? Yo'q, hech qanaqa muammo. Gazlari. Краска si qanaqa edi buni? Toza. Bu ham toza. U ham toza edi. Xo'p, toza. Ko'ringlar, akalar. Ozgina hazil bo'ldi. Balon holatini ko'rsatib o'taman. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Akamiz unaqa haligi deydigan odam emas. Kelishtirib, chiroyli qilib berishaveradi. Yurish turishida muammo yo'q, 61 ming. Adashmasam 60 ming, 61 ming yo'l yurganmiz. Mana 36 gacha ekan aka. Mana 39 gacha ekan. Qaysi? Variant barteri bormi buni? Variant yo'q-ku. Barteri bor. Iye? Naqdgami? Xo'p, telefon raqam berib yuboring unda. Telefon 93lik 93lik 307 777 38 22. 38 22. Qancha baho aytdik? 7000dan shu beramiz. 7000 kelishamiz. Bu ham sizdan. Yangi. Chaqaloq. Salom. Salom. Salomdan o'zim. Akalar, akalar, bitta narsani aytib o'taman, u 100 tugul o'tirmaymiz, даже 60 ham yurmagan ekan. 55 ming. Salomnikida. Salon. Salomniki. Bozorda tug'ildi. Bozorda tug'ildi. Заводской lari. Ko'rsatib o'taman. Salomniki. Ana. Hech kim nomida ham. Qaranglar. A, hali salonniki. Salomniki debdi. Ye, he, hali. Ana ko'rib, endi kimga telefon qilishadi? Sizgami? A, demak sizniki. Ko'ringlar, salafan, мощный. Bir yangi mashinani hidi, bir tafti boshqacha bo'ladi-da. Buni qancha deyamiz endi? 8,5 hozir beramiz. Tunga qadam qo'ydi, metan qo'yib qo'ydi. 8,5 kelishamiz. Qancha qildi bermaymiz. Anig'ini bilib, sekin telefon qilishadi-da. Xullas 8150 qildi, berganimiz yo'q. Shunda ham o'zini nomiga chiqadi. Notariusdan yutadi. Ha, notariusdan yutadi. Notariusdan o'zini nomiga chiqadi-da. Ha. Ozmoz bilan bitadi. 8300 ga beramiz. 8300. 802. Yo'q, unda. 250. Xo'p, 803 ekan. 8300 bo'lsa, o'zini Bo'ladigan, ha? 1,5 million yutadi o'shanda. Ana. Xullas, o'tkazishda muammo yo'q. O'zinglar yangi olgandek bo'lib ketaveradi bu yog'i. Endi yurishini so'ramayman, bu hali chaqaloq. Buni yurishini so'ramay. U 2022, 2023 da Balkim yurmas. o'shalar so'rasa bo'ladi. Bitta qaytarib yuborasiz endi telefon raqami. 93lik. 93lik. 777 777 38 22. 38 22. Mana shu bitta o'tirib olay mana shu yangisiga. Voy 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 voy, bir boshqacha bo'ladi. Aytib qo'ying qani. Bir boshqacha bo'ladi. Ekan, kaltak yegan bor ekan. E ana bozor ketdi bu yog'i. Odamga qarang. Berasizmi? Bor ekansiz ketdi. Hali odamga qaramasa telefon qaraysiz savdo bo'ladi. Qancha qaraysiz? 65 50. 65 50 qilishdi. 65 yarim. Qo'raman. Televideniyega chiqadimi endi? YouTube'ga chiqadi. Qo'raman bozorda. Tuzukroq oling. Mani chiqazib yubormang. Ye, siz chiqmaysiz. Bexijolat. Yo'q, yo'q, zavod. Yo'q, bundoq deb biz ham yuz borma, ashunda bo'lsa ham ishga tegadi. Pulga yuz. Bugun nechi pul? 7000 ga 100 kam. Bu bir pasa ayirib qoldi-yu bu odam. Bu har kelganda qo'shaveradi. Yo'q. Aka, Yo'q, 67 bering endi. aka 66 bor aka. Bering, Bor bering baraka. 66. Xohlasangiz soting aka. Ketdik. Bozorga. Tamom. 67 demani o'tdan o'ling aka. Aka men akani gapini Qo'lni olib bering. savdoni Bering. Ha, o'tkaza bo'lar aka o'shanda. 66 berdi. 6000 67 bering dedim o'zim. 6000 Aytdingiz, 66 ga bermadilarmi? Yo'q. Go'shtda tiniq ekanda. Aka, nima bo'lsa Ha. O'tdan o'ling. Mana mashinani gapi. aka men o'rtadan olib, men o'zimdan chiqib savdoni qildim. Biroz yoshlaring katta. Zarar bo'lsa bermasin. Yo'q, zarar emas. Non bo'lsa, Sotganda gap tamom. halol bo'lsa, bersa men oldim. Bo'pti mashinalar gaplar. Aka, o'tdan menga o'tgan qarang, ishiga man ham aytyapmanu, man yer tuprog'i pul topadigan odamman, Xudo dehqonman. xohlasa baraka topasiz, mashina zo'r yuradi, yurishi Aka, ham zo'r. menga qarang. Men yo'q bo'lmasa maqtamayman. Endi bo'lar endi. Aka, men maqtamayman. Men Aka, mashina ham hammasi menga turibdi. qarang. Bo'lar endi. Bor baraka. Oka. Biryapti. Tamom. Qancha qoldi? 66 mi? 67 ga beraman desam, buni 50 ga o'tkazsin. Mana. Akamiz 67 deyishyapti. Akamiz 66 beraman deyishyaptilar. Mana o'shani ham Mana sizlarga realniy bozori sotilayotgan varianti. 61. Ha, tushundik. O'shandan ham mayli tushmaydi. Endi bilam to'g'ri tushunadi. Endi hamma bir misol ezib turgan joyi yo'q. O'zimga. Ikkida qaralab turmasa, o'tdan o'ling, sotavering. Ishinglar bitib qolibdi. Ozgina bilan bitargan. Bu haqiqat ekan. Men mana videoda boshida nima bo'lsa hazillashib deb o'yladim. Men yaqinlamay kelganman. Mana hozir ham Realniy ekan. qildik-da. Agar men voy darjon. Agar 50 Keling. ming qaraydigan qaramasangiz Aka, men o'sha ozgina bizga qoladi xolos. shashib baraka ko'p tamom. Aka xursand bo'lsangiz. O'shanga bo'lsa ana Ko'nglingiz og'risa bermang aka. Biz ham bir dehqon odammiz. Qiyishmasdan Biryapti, savdoni sotmaydi. Aka, 50 dollarga qaramasiz. Aka, 50 dollar emas, o'zi sotdi. 50 necha ekan? 20 61 ming yurgan. Aka, Toza. qarang. Yo'q, 61. Bizni 61 ming. Сразу Qora aka, menga qarang. Yoshingiz katta odam. 60 69. Menga qarang, har bitta narsada ham xayrli inson bo'lish Aka, kerak. xayr qilib etdim, ashka Yo'q. o'tdan chiqib 50 dollar mayli, mayli. Nima bo'lsa ham olib chiqib ketaylik. Aka, sizni Xohlasangiz. menga qarang. Aka, nasib degan oladi aka. Menga agar buyurgan bo'lsa, Olamiz. Men olaman. Buyurmagan bo'lsa aka, og'zingizga ovqat yeyib, nima Aka, qilamiz o'shanga aka? bo'lsa tushib ketaymi? Bo'lmasa. Hali to'g'ri kelsa aka. Ey aka, mana qarang. Shuncha bajni, mana qarang, 50 dollarga qaramang siz aka. Emas, mayli o'sha 50 dollarga qaramang. 50 dollarga emas, man 50 dollarga Xirmon ko'taryapsiz, xirmon ko'taryapsiz. Menga o'zim краска si endi. Qayerda краска si bor? Hech qayerda краска si yo'q. Aka, Bu краска. Краска emas, anavi ko'chib qolgan narsaga bundoq kiygizib qo'yilgan xolos. Yo'q, man sizga aytmoqchiman. Mayli, любой odamga Ko'rsatib ko'rsatib beraylik. beradigan odamga gapiryapman. Краска si yo'q. Mashina. 66 berdim. 20. Qochirlikka kerak edi o'sha yerga. Aka, savdo yomon bo'lmadi, holatiga Mayli qarab. aka, Bu ozgina buni deb siz ham qolmang, biz ham ish bitib ketsin. 6 mingga ham beryapti. Ha, yumshoq bo'lon deb turaman. Salonlari нормальный qo'yilgan aka. Nima boshqa hech qanaqa O'shanga shuncha 61 ming. Aka, o'shanga shuncha narx bo'lyapti. Yo'q aka, agar pulingni chopmasa, mayli boshqasi. Ko'ngil chopganiga shuncha qildik. Yo'q, aka, mana to'g'ri kelmadi o'zi. O'sha Endi 60 har hafta yugurib yurmaylik deb ikkinchi hafta kelishib, to'g'ri gap. Bir kun kelsangiz u yerda dala qolib ketadi. 21. Ko'ngil chopsa o'shani qarab yuringlar. Ha, o'shanga ma'qul kelsa aka sizga. Baraka bo'lsa, foyda bo'lsa bering aka. Pishmasdan bering. Ishini ham hammasini to'liq ma'lumotini hammasini berib turibman. Nima kamchiligi bo'lsa, hammasini berib turibman. Bir kishini nomida generalniy şey edi. Ha, сразу mana shu o'zida. Ishqilib bozor zo'r joy ketadi, telefonim уже o'chib qoladi hozir. Aka, ko'pchilik bor, gapiraveradi aka. Bir so'm sanaga hisob. To'g'ri gapiryapti, sanaganmiz. Bir so'm sanaga hisob aka. Mayli. Aka, u Man tushib berdim ya. Sizlarga ancha To'g'ri kelsa aka, ey, menga qarang. Hunaringiz bor ekan, rizqingizni terib yeyapsiz aka. Biz ham sizdan olib foydalanaylik aka. Olib borib dehqonchilikka bu. Xudo xohlasa baraka topasiz debman, baraka topasiz. Man Aka, man aytdim, shu bozorga kelganda shu akamizdan biz baraka topgan deb Nechi pul qilasiz aka? So'rashib ketyapmiz. 66. Nechi pulga beraman dedilar? 67. Hali biroz yetmaymiz mo'ljalga. Yo'q, bundoqda men Bir so'm, to'g'ri bir so'm tushunmayman. Bargi bo'lmadimi narxi? Xursand. Bo'lmadimi? Aka, o'tda qilavering, eshigini bitibdi aka. Man shuni Naqdmi? Kishi o'ttasini qilishdi. Bo'pti, o'shanga beraman dedi. Endi yana Naqd ekan. o'shandan Ay, yana o'tda qilib beringchi, olarmikinlar aka. Yo'q, Kelib qolibsiz, hali ko'ngil yoqqan bo'lsa Ko'ngilga yoqdi, endi cho'ntakda sanab berish ham borda. To'g'ri aka. Mana aka, xudo xohlasa To'rtta odam kelib, bir so'm bermaydi. Buni sizga sotib qo'yish emas. Ishonchlik uchun hozircha olavering deb turibman. Baraka topasiz. Qaytarib O'zi aka 6700 ga bir kishi o'lib turib, uyda pulim yetmasa olib ketavering o'shangiz deganda yana bo'lmadi. Pullar go'riga boqo qilibdilar-da. Birovning eshigini taqillatib qarz ber deyish to'g'ri kelmaydi. Hozir qarz ko'ryapsizlar. Aka, o'tda qilinchi 25 dollar qo'shingchi berarmikinlar aka. Pulim bo'lganda borku, aka puligingni nima olib ketardim. Man просто birovdan muhtoj bo'lib eshigiga bormay. Va o'lima narxigacha aytganman. To'g'ri gapda. To'g'ri ish qilasiz, to'g'ri. Foyda qilayotganimni ham bilib turibdi. Akam ham borku, bir so'm bersa. Bekor aytibsiz aka narxingizni aka. Manda haligi Yo'q. Xudoni oldida hech Shunda qanaqa yashirman. atmaganingiz yaxshida. Tiltka foydangiz ko'z ko'rinadi tikilgan pul emas aka. Halol bo'lsin. Va tog'u osmon falakda emas. Yomon emas. 300 dollar ham foyda qilib turgani yo'q o'zini Yo'q, yaxshi. o'shanga aytma. Ba'da haligi o'ltgan odam ko'ziga 200 dollar foyda ko'rinadi, tikilgan pul ko'rinmaydi. Siz borku, 8 ga soting, men xursand bo'laman. Nimaki, agar musofirchilikda yursak ham, bu o'zbek bizni akamiz deb qo'l berib Aka, so'rashadi. mana shunga o'zi 250 dollar foyda, mana shu o'shanga sotsam 6650 ga sotsam 200 dollar foyda qiladi. O'zingiz yaxshi bilib turibsiz. Aka, 250 dollar foyda. Nasibda. Men aytdim-ku, siz bitta bilan qolib ketmang, 10 ta 10 ta aylantiring, Alloh barakasini bersin. Aka, 66 ber. Ozgina bizga qoladigan-da u. 66 ber. 5 ta. Aka, bering, olib ketaylik. Yo'q, aka, mayli, uzr. Aka, bozoringizni bersin aka. Maza qilib soting. Tabaka Faqat Hamon 66 tamom. Mana nima nima? Yo'q. Ismoil, akada Koson ketadimi, chuskami? To'g'ri ma'lum. Yil 5 30 Xursandmisiz? Siz o'zingiz aytingchi. 6650 ga. Xursandmisiz? Bor. Ana. Alloh bersin. 6650 ga. Baraka bo'ldi. Ha, uy dom oldiga tashlab qo'yamiz. Baraka bo'ldi. 6650. Mana shu 50 o'ynab turuvdi. Tamom. 2021, краска toza, 61 ming yo'l yurganmiz. Yurish turishda muammo yo'q. Краска si toza, hamma yog'i joy joyida. Aka, siz aytingiz, og'zingiz halol. Zakolat bering shuni. Zakolat bering shuni, kamera oling, bo'ldi. 66 5 ga bitta. Turaman. Yo, endi demoqchimanki, Qayerga ketdi endi? Chuskami, Kosongami? Chusga, Varziga ketdi. Nima narsasi yo'qolgan bo'lsa, o'shani qilib beraman. Ana. Запаска si yo'q, qilib beraman. Ha, запаска yo'q, qilib beraman deyishyaptilar. Bo'lishi kerak. Hop, запаска домкрат ini qilib beraman. Lekin bo'lmagan. Lazimlar bo'lmagan. Ha, hali akamiz o'zlarida yo'q, olib beramiz deyishyaptilar. Ha? Yo'llarda olib qilib berar ekanlar. Aytdimi boshida? Ha, shu akamiz sotib yuborishadi deb turuvdim. Va shuni So'mmoqsiz. Dollar oling. Barakasini bersa. Taglaridan shamol tushirsin mana. Toza. Boshqa лобовой imiz ham bormi? Telefon qilishaversinmi? Ana uni bo'tkaliklar bu. Buni ertaga haydab ko'ramiz bir marta. Ana. Ya akalar, telefon qilaverar ekansizlar, bexijolat. Bu sotilgan bo'lsa, boshqalari ham bor ekan. Bu yoqda ham bor, bo'tkaliklar. Birgalla bo'lsa. Oldiga bularni yo olmadikmi? Oldiga. Akalar, mana ko'rdinglar, реальный shu boshidan keldim, oxirigacha turib berdim. Shu ko'ringlar, bir maza qilib ko'ringlar, sotilgan, sotilmagan variantlarni deb mana sizlarga ko'rsatib o'tyapman akalar. Deb cho'zib yuboribsan, o'qibsan, buqibsan deganlar, mayli ko'rmay qo'yaveringlar. Lekin mana baraka bo'ldi, реальный baraka bo'ldi. Bittalari 66, bittalari 67 qilishdi, oxiri o'rtada to'xtadi. 67, 66 5 ga to'xtadi, baraka bo'ldi. Ko'raverasizlar. Bozor avjida shu mana ruxsat berishganlarning telefon raqamlarini oldik. Ko'ngilga jiz etgan bo'lsa, tez aloqaga chiqaverasizlar, narx-navosini kelishaverasizlar akalar. Bu yoqda hali serob. Voy, bu tomonda ko'p. Xudo xohlasa ruxsat berganlarni olamiz. Bu yoqda Damaz ham bor. Damazlar hali boshlamadik. Damazlarni ham olamiz, Xudo xohlasa.